Bitta xonada tursinlar. Man olyapsanmi? Yo paketni olyapsanmi debdi. Taxlashdir. Man aka. Mana shu aka. Osh xalq ko'rsin. Bismillah. Mana bunaqalardan qilib beradi-yu menga onam. Voy. Tiqqan saning tiqqin keladi-yu. Uxlab qolgan xo'jayinlar uyg'onib keladi-yu, birodar bunaqada. Ikkalasi mazza qilasiz degan. Yis yana dis. Ha. Nima bugun payshanba osh yeydigan kun. Payshanbani bor u shunchaki o'tkazib yubormaydi. Faqat o'zingiz xursand bo'lmaysiz. Boshqalarni ham xursand qilasiz-ku. Agar ko'p bo'lsa. Angrenda zerikmaydigan osh mana shu bo'ladi. Inshaalloh yoqmasa pulingizni olmaymiz. Bemalol kelib, mazza qilib yesanglar, pulini to'laysizlar. Bo'lmasa Yog'i Hisob havola.